Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Bugun Old Trafford stadionida bayram. Superliga doirasida Manchester United Barselonani qabul qilmoqda. Sardorlarni ko'rib turibsiz. Demak, Superliga doirasida karyera o'tkazmoqdamiz. Barselonada yangilangan tarkib bilan. Barselonada demak transfer bo'lganlardan Aguero, Memphis Depay, Shomurodov va himoyachi Erik Garsiyalarni keltirish mumkin. Demak, qor ko'rib turibsiz, yog'ib turibdi. Juda noqulay ob-havo sharoitida hozir o'yinni boshladik. To'p bilan United. Juda og'ir kechib o'tilmoqda o'yin. Hozir pas. Yo'q. Noniq. Demak, yaxshi o'ynashga harakat qilamiz. Barcha o'yinlarni minimal bo'lsa-da g'alaba bilan tugatmoqdamiz. Demak, tezkor hujum bo'lishi mumkin. Hozir yaxshi zarba bo'lishi mumkin. Lekin samarasiz yakunlandi. Burchak to'pi. Serginio Dest. Oshirib berdi. Yo'q. Hozir Destda to'p. Oldirildi. Va Bisaka to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Demak, Superligada karyerada nereyalni bo'lsa ham hozir davom ettirmoqdamiz. Va zarba. Yo'q, noniq. Demak, Eldor Shomurodov transfer qilganmiz, ko'rib turibsiz, bilasiz. Hayotda bo'lmasa ham PESda bo'lishi mumkin bunaqa narsalar. Hozir hujum bo'lishi mumkin. Yo'q. Ofsaydga chiqib ketdi ikkala hujumchi. Qor yog'moqda ko'rmoqdasiz. Old Traffordda. Yo'q, noaniq. Erik Bailey. Hozir Van de Beekda to'p. Oldirildi. Shomurodovgacha yetib kelmadi to'p. Miguel Ayarzabalni ko'rib turibsiz, United tarkibida. Hozir bir-biridan noaniq oshirishlar va Unitedda to'p. Van de Beek. Va yaxshi hamki hozir juda xavfli hujum bo'lishi mumkin edi. Qarshi hujumda Barsa. Yo'q. Vaziyat 0 ga chiqdi. Demak, Van Bissaka, Erik Bailey, Arsabal. Hozir Shomurodovga oshirildi. Gol. Ajoyib gol. Gol juda ham zo'r bo'ldi. O'yinni davom ettiramiz. Shomurodovdan gol, ajoyib pasdan so'ng. Endi esa o'yinchilarni almashtirishimiz kerak. Ba'zi o'yinchilar charchab qoldi. Yarim himoyaga Ilaysh Maribani tushiramiz. Griezmannni Aguero o'rniga.
Shomurodov o'rniga esa Memphis Depay. Vazifasini bajardi Shomurodov bugun. Gol urdi. Demak, hozir hujum bo'lishi mumkin. Top Barsada. Hozir top oshirilishi noaniq. Van Bissaka. Darvozabon top bilan. Yana noaniq top oshirilishi. United. Hozir hujum bo'lishi mumkin edi, yo'q. Juda noqulay ob-havo sharoitida davom etmoqda o'yin. Va birinchi taym tugadi. Eldordan bitta gol. Zarbalar bo'yicha 3-1. Birinchi taymdan so'ng. Demak, Eldorga dam beramiz, ikkinchi taymda charchab qoldi. Rashford tushdi Martial o'rniga. Top United. Old Trafford stadioni. Sulshir shogirdlari nima taklif qiladi bizga? Hozir pas oshirilishi noaniq. DHA. Yo'q. Yana noaniq zarba. Zarba ketidan zarba. Yo'q. Hozir zarba berishga imkon bermadi. Luke Shaw, Maguire, Bailey. Top maydon markazida. Depaygacha yetib kelmadi. Hozir xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Gol. Va gol muallifi Memphis Depay. Griezmann pasdan so'ng. O'yin davom etadi. 2-0 hisob. United umuman hujumga o'tmay qo'ydi. Bu o'yinda oldingi o'yinlarga nisbatan yaxshi o'ynamoqdamiz. Vaziyatlar ko'p. Va United ham shunga yarasha vaziyatlar yetarli bo'lmoqda. Uglovoy. Demak, Van de Beek o'rniga McTominay tushdi. Yosh talant. Sal qoldi hozir. Gol bo'lishiga. Ayirsa Bale. Rauha. Maribada top. Messi. Umuman hozir yopib tashlashdi. Luke Shaw. Griezmannga top yetib kelmadi. Top Barsada. Yo'q, Maguire yaxshi o'ynadi. United'da Luke Shaw. Ersa Bal. Zarba. Bir oz qolganda hozir Rashford gol urardi. Araujo. Mariba. Mariba yaxshi o'ynamayapti jo'ta. Bunday pas oshirish bo'lmaydi umuman.
Vay Cuber. Mana lunch o'yindan keyin Greenwood gol urdi. Va to'p oshirilishi aniq. Hozir markazdamiz. Umuman vaziyat yo'l qo'yishmayapti. Yaxshi himoyalanmoqda United. Pogba, Shaw, McTominay. Yaxshi Serginio Dest. Kerak emas joyga oshirdi hozir. Shu ham pasma. O'yin tugadi 2-1. Demak, turnir jadvalini ko'rsataman sizlarga hozir. Shu bilan dasturimizni tugatamiz. Demak, Barsa bitti. Demak, Barsada 33 ochko, Sevilyada 28 ochko. PSG, Arsenal, City, Real keyingi o'rinlarda. Demak, bugungi videomizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.